Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari, chorva ishqibozlari, akalar, ukalar. Bugungi video syomkamiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Do'rmoncha qishlog'idan bo'ladi do'stlar. Hafta kuniga seshanba, 2026-yil 26-may do'stlar. Do'stlar, barchamizga Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Bugun bozorimiz o'ta to'lib ketdi. Qo'ylar tashqarida savdo bo'lyapti. Ko'chalargacha chiqib ketgan odamlar mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Unday bo'lsa biz video syomkamizni boshlaymiz do'stlar. Sizlardan поддержка, bizdan like, kanalga obuna qo'ysangiz, biz bundan juda minnatdor bo'lamiz do'stlar. Do'stlar, video syomkamizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Hamma tayyor bo'lsa biz video syomkamizni boshlaymiz do'stlar. Qani, ketdik do'stlar. 7 oylik bo'g'oz molimiz do'stlar. Savdoyimiz ketyapti. 38 million deyishyapti do'stlar. 7 oylik bo'g'ozimiz. Zo'r. Molimiz tanalari o'ta toza. 33 million qilib berishmayapti. Yana bola molimiz. Necha pulga bo'ldi aka? 31 million. 31. Zo'r, barakasini bersin. 31 millionga baho bo'ldi do'stlar. Bolasi novvoz do'stlar. 35. 31 million. Aziz. Bozor yonyapti bugun do'stlar. Do'rmacha bozordamiz. Video davomida. Simental qancha bo'libdi aka? 26. 26 million. Zo'r aka, barakasini beraversin. 29,5. 29,5. 29,5. Ha, 29,5 ga baho do'stlar. Adashibmiz biz. Zo'r. Zo'r. 24. Ikkalasi 24 millionga baho bo'ldi do'stlar. Ikkita xonadonimiz. Ikkita xona mana do'stlar. Zo'r. Bo'ylari biri 10 bor do'stlar. Yana bola. 28 zo'r. Bolasi xonachimi? Qaysi tomonga aka? Bolasi novvos ekan. 28 millionga baho bo'ldi Va do'stlar. bolalar qaysi tomonga? Bolasi mana bu. Zo'r. Ayronni. Do'stim. 50 million. Uchalasimi? Uchalasi necha bo'ldi? 12,5 million. Qovunlar necha pul aka qovunlar? Donasi 10 mingdan. Donasi 10 mingdan mana hoji akamiz donasi 10 mingdan qilib yuborishdi qovunlarimizni. Hayitga. O'ta shirin. Zo'r. Barakasini beraversin aka. Novvos necha pul bo'ldi aka? 23 million. Zo'r aka, barakasini beraversin. Novvosimiz 23 million. Zo'r. Ikkalasi 31 million. Novvoschalarimiz. Bo'ylari biri 10 bor. Zo'r. 31 millionga. Barakasini beraversin. Do'stlar, layklarni bosib turaveramiz. Necha pul bo'ldi do'stim? 18 million 200 ming. Zo'r. Kattamiz yaxshimi? 18 million 200 mingga baho bo'ldi novvosimiz. Novvoscha necha pul bo'libdi novvoscha? 15. Zo'roq qo'yibsiz aka. 15 millionga novvoschamiz. Bo'ylari biri 10 bor. Novvos necha pul bo'libdi novvos? Qancha bo'libdi? 18 million. Zo'r. Novvos necha pul bo'ldi do'stim? 13. 13 million. Bo'ylari biri 10 dan baland. 13 millionga novvos. Zo'r bo'libdi. Polvon qalaysan? Barakasini beraversin. Necha pul bo'libdi bu? Bo'g'oz molimiz. 34. 34 millionga baho bo'ldi do'stlar. Hani ichkarida 31 qilib turishdi, ana shu molimiz. 34 millionga bo'g'oz molimiz, 7 oylik. O'ta go'zal. Nech pul bo'ldi aka? 13,5 million. Molimiz zo'r. 13,5 million. Qism molimiz 17 million 200 ming, ha? 17 million 200 ming. Zo'r, o'ta go'zal. Bo'ylari 1.20, 1.30 bor. Zo'r. Juda sir qiladigan mol. O'ta chiroyli mol bo'ladi, sir bo'lsa ham. Ko'z tegmasin. Uzun oyoq. Zo'r. 10 million. Zo'r olib qo'yibsiz. Вообще 10 million 600 ming. Bozorda nima gap aka? 10 million 600 ming bo'lsa juda zo'r, go'zal. Barakasini beraversin. Bo'ylari 1 metrdan baland. 34. Xo'nazincha qancha bo'ldi tog'a? 12 million. Zo'r bo'pti aka. 12. Novosh necha pul bo'ldi? 15 million 300 ming. O'ta go'zal. Zo'r aka, barakasini beraversin. Semental necha pul bo'pti? 21,5 millionga sotdim aka. 21,5 millionga sotdingiz. 21 million 600 mingga sotdim. 21 million 600 ming. O'ta go'zal aka. Barakasini beraversin. Zo'r. Yaxshi, yaxshi. Eding endi. Bo'ldi aka, barakasini beraversin. Suhbatjon qalaysan? Zo'r. Do'stim necha pul bo'ldi? 24,5. 24,5 o'ta go'zal olib qo'yibsiz. Barakasini beraversin. 24,5. Bu molimiz 17 million bo'libdi do'stlar. O'ta go'zal. Bo'ylari 1.20 dan baland. Do'stim necha pul bo'libdi? 24. 24. 24 million, o'ta go'zal. Xonajin qancha bo'ldi tog'a? 16,5. Zo'r, bo'g'ozmi? Endi 16,5 million. O'ta go'zal. Xonajin. 15 mingmi, 20 mi? 13 ming. 13 ming. Priz somonlarimiz 13 mingdan. Novoz qancha bo'ldi? 19 million. 19 millionga juda go'zal. Zo'r. Bo'pti. 21 million. 21 million. Bolasi xonajin ekan, ha? 21 million. O'ta go'zal. Zo'r. Suti nechta ekan? Suti 2 litr. Suti 2-3 litr. Birinchi tug'ishmikan bu? Ha, birinchi tug'ish. Birinchi tug'ish. Zo'r. Nech pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? 67 dan taroziga. Nech kilo chiqdi bilmaysizmi? 553. O'ta go'zal. Barakasini beraversin. Qo'y bilan solishaman deyapti-da bu. 16 millionga olinibdi do'stlar. 16 million 600 ming so'm. 16 million 600 ming, paysha 16 million 700 mingga. Juda go'zal, barakasini beraversin Hoji buva. 16 million 7 qancha bo'ldi? Bo'g'ozmikan? Sirmikan? 20 million. Zo'r. Qisir molimiz. Go'zal o'ta. 21. Uvas necha pul bo'pti? 50 million 200. 50 million 200. Ikkalasi 50 million 200 ming. O'ta chiroyli. Necha pul bo'ldi? 19 million siyirimiz. Yuraganda. Katta go'l cho'rak. 17 700 ha? O'ta go'zal. 17 million 700 ming. Necha pul bo'ldi bu? Eshitma. 17,5. Zo'r olib qo'yasiz. Bo'ylari 1.20 bor. 17,5 million bo'lsa o'ta go'zal. Tiniq mol ekan o'ta. Do'stlar, laylarni bosamiz. Laylarni bosish bepul. 15 million 100 mingga olinibdi do'stlar. Mana xonajinimiz. Bir baho beringlarchi, yaxshimi yo'qmi? Kommentariyada yozamiz do'stlar. Aka? Necha oylik bo'g'oz? 6 oy, 5 oy to'la. 6 oy, 5 oylik to'la ekan. 24 millionmi? O'ta go'zal. Zo'r, barakasini beraversin. Qo'ylik. Birinchi 20 million ekan. Birinchi tug'ishi. Qochirib qo'yishdi, 20 kunlik bo'libdi. Buni oldingizmi yo sotdingizmi? Sotdim. Qanchaga? 20 ga. 20 million, ha? O'ta go'zal, barakasini beraversin. 15,5 millionga mana xonajinimiz. Hayda. Zo'r. Barakasini beraversin. Kilosi 9000 so'mdan bo'lib ketdi do'stlar. O'ta go'zal. Zo'r. Shirinmi yo'qmi bu? Juda shirin aka. Juda shirin, asal bu. Asal o'zi bilan bu, to'g'rimi? Men ukam. Zo'r. Bozorimiz qiziyapti do'stlarim. Mollar mana qo'ylar kelyapti, qo'ylar ketyapti do'stlar. Bozorimiz qiziyapti. Jupi 31 million ikkalasi, ikkita novvosimiz. Zo'r. 31 million. Bo'ylari 1.20 bor do'stlar. Zo'r. 30 million. Qancha bo'ldi tog'a? 34 million. Zo'r aka. Barakasini beraversin. 34 million. Lazım ekan. 24,5. Zo'r. 9 oylik bo'g'oz. 24,5. O'ta go'zal. Zo'r. Yaxshimi? Qaysi? Nima? Siyirimiz qancha bo'ldi aka? 24 million. 24 million. Zo'r. Hoji aka novvoz qancha bo'ldi? 15 million 100 ming. 15 million 100 ming. Barakasini beraversin hoji aka. Zo'r, o'ta go'zal. Hayda boringlar, hayda. Tiniq. Necha pul bo'ldi? 15. 15 million 100 ming. Zo'r. Bo'ylari 1 metr bor do'stlar. O'ta go'zal. Ko'chat akanda ko'chat, ko'chat. O'ta ko'cha go'zal. Yana bola necha pul bo'ldi? 27,5 million. Enasi bu bolasi 27,5 zo'r bo'pti. Qancha bo'ldi aka? 27. O'ta go'zal. Ko'chatchalar qancha bo'ldi aka? 28. Zo'r. Novvotchalarimiz 28 millionga baho bo'pti. Ikkalasi do'stlar, yaxshimi yo'qmi izohlarda qoldirasizlar. Bir baho berib yuborasizlar do'stlar. Likelarni ham bosib turasizlar. Likelar bossizlar bepul do'stlar. Nech pul bo'ldi aka? Jupi qancha jupi? 4 million. Jupi 34 million, o'ta go'zal. Novvosimiz. Bo'ylari 1.20 dan baland. Biri 10, biri 15 shunaqa atrofida ekan do'stlar. 20 deb adashibmiz. Ko'pchilik kommentariyaga yozyapti, baland etyapsan, baland etyapsan. Metrimiz yo'qda bizda do'stlar. Shuning uchun kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz oldindan. Semental molimizni so'raymiz hozir. Mol bor. 19. Qisirmi bu? Qisirmi bu? 19 million ekan. Siyirimiz. Zo'r.